Hammaga salom, siz ma'lumotlar bazasi kanalini tomosha qilmoqdasiz. Bugun hikoya qilib bermoqchi bo'lgan voqeamiz anchadan buyon internet tarmog'ida sayr qilib yuradi. Bu juda ham ibratli hikoya. Oxirigacha kuzating va bunga o'zingiz ham amin bo'lasiz. Moskvadagi universitetlarning birida kutilmagan voqea sodir bo'ldi. Sessiyani ayni qizigan payti edi. Bitiruvchi kurs talabalari o'qishga mukkasidan ketishgandi. Negaki, a'lo baholar yaxshi ishga kirishga zamin bo'ladi. Talabalar ko'proq 45 yoshli professordan xavfsirashardi. U 3 baho qo'ymasligini yaqqol aytgandi. U faqat 5, 4 yoki 2 baholar qo'yaman degandi. Bundan tashqari, u imtihon paytida amaliy jihatdan kutilmagan savollar bo'ladi deb ham aytgandi. Hamma uni nima haqida so'rashi bilan qiziqardi va nihoyat o'sha kun keladi. Avvaliga eng a'lochi talabalar kirishdi. Ularni ayrimlari qizil diplom olishni rejalashtirishardi. Ular eng so'nggi imtihon oldidagi imtihonda diplomga zarar yetishidan xavotirlanishardi. Professor esa kutilmaganda hammani xonaga chaqirdi va biletlar tarqatdi. Birinchi bo'lib stol yoniga eng aqlli talaba bordi. U har qanday savolga bemalol javob berardi. U imtihonda ham ishonch bilan javob berdi va o'sha qo'shimcha savolni hadiksiragan holda kutardi. Professor undan kiyimxonamizda ishlovchi ayolning ismi nima deb so'radi. U esa qotib qolgan holda jim turardi. Keyin esa bu hazilmi deb so'radi. Professorni esa haqiqatan ham o'sha ayolning ismini bilishimiz qiziqtirardi. Keyin esa professor bu savolni butun zaldagilarga berdi. Hamma jim o'tirardi. Keyin esa professor xonalarimizni artadigan farroshning ismi nima deb so'radi. Kutilmaganda bir talaba qiz qo'lini ko'tardi. U farrosh ayolning ismini bilardi. Negaki qachonlardir bu bilan suhbatlashgandi. Assalomu alaykum aziz do'stlar, butun dunyoda koronavirus xavf solib turgan bir paytda sog'sog'lik o'z mijozlarini himoya qilish maqsadida har bir klientiga bittadan maskani mutlaqo bepulga sovg'a qilishni boshladi va undan tashqari soch soqol chiqaradigan, bir oyda 8 kilo 10 kilo semirtiradigan, bir oyda 8 kilo 10 kiloga ozdiradigan, oq dog'larni ketkizadigan, psoriazni ketkizadigan, qorinlarni yo'qotib press chiqaradigan, 100% garantiya beriladigan boshqa dori-darmonlarni ham olishingiz mumkin. Sog'sog'lik sizning sog'lig'ingiz uchun qayg'uradi. Farrosh ayol nafaqaxo'r qariya edi, lekin u nabirasini yolg'iz katta qilardi. Negaki bolani ota-onasi avtohalokatda vafot etishgandi. APEK xodimlari kambag'allik sababli bolani tortib olishlardan qo'rqqan ayol farrosh bo'lib ishlardi. Professor esa biletni javobini tingladi va mana bir insongina atrofni o'rganib, ular bilan til topisha oladi deb aytdi. Vaholanki sizni kelajakdagi kasbingiz odamlar bilan til topishish bilan bog'liq. Siz qanday qilib ishlamoqchisiz? Unutmang, hayotda har bir inson muhim o'ringa ega dedi. Keyin esa professor o'sha qizni imtihonga bergan javob buni 4 ga baholadi, lekin uni amaliyotda erishgan yutuqlari uchun 5 qo'ydi. Qolgan talabalarga esa ikki xil yo'lni taklif qildi. Birinchisi a'lo bahoga javob bergan holda 4 baho olish, ikkinchisi esa alohidadan topshiriq olib qayta imtihon topshirish. Talabalar hayratda qolishdi. Ular norozilik bildirdilar. 2 nafar talabalarning ota-onalari rektorga shikoyat xat yozishdi. Professorni majlisga chaqirdilar, lekin u o'z qarorida turaverdi. Rektor professorga bu jinoyat ekanini uqtirardi, lekin u bunday tajribali professorni topish qiyin ekanini anglagan holda ishdan haydamadi. Shikoyat xati yozgan ota-onalar farzandlari boshqa professorga imtihon topshirdilar. Qolganlar esa professorni savollari professorni o'zi uchun emas, o'zlari uchun muhim ekanini anglab yetishdi. Imtihonlar tugadi, diplomlarni qo'lga kiritishdi. O'sha kundan boshlab hamma professor uchun bilim emas, odamlar bilan aloqa qila olish muhim o'rinda turishini tushunib yetgandi. Odamlar bilan aloqa qilish, har bir odamni hayotda o'z o'rni borligini anglab yetish haqiqiy insonga xos xususiyatlardan biridir. Atrofdagilar ham sizni yaxshi muomalangizga ijobiy baho beradi. Yaxshilik ketidan yaxshilik qaytadi. Videoni oxirgacha ko'rganingizdan minnatdormiz. Shaxsiy fikrlaringizni kommentariyalarda yozib qoldiring. Like bosib kanalimizga obuna bo'lishni unutmang.